Mana bugün Yangiyo'l tumanida ichimlik iste'molchilarining ichimlik suvidan bo'lgan qarzdorlikni undirish bo'yicha hokimimiz, prokurorimiz, to'rtta sektor boshchiligida reyd olib borilmoqda. 1 sentyabr 2023 yil holatiga Yangiyo'l tumanida aholisining ichimlik suvidan qarzdorligi 8 milliard 324 millionni tashkil qilgan bo'lsa, 1 noyabr holatiga 3 milliard so'mga tushirishga erishildi. Yani kendi yollarından ki 8 milyar 324'dan doğrayal karzorligimiz olib tashlandi ve şu günge kadar bir oyu uygunu içi de 2 milyardan aşık karzorlik undirildi. Fukaralarımız tamamında içimlik suyun istibar kılınmakta, lekin to'lovlarni o'z vaqtida amalga oshirmayotganligi, xodimlarimiz tomonidan o'zimiz kelganimizda eshiklarni ochmasligi, har xil vajlarni qo'yib to'lamaslik harakatlarini qilayotganligi, to'lovdan qochib yurganligi, sharoit yo'qligini va shunga o'xshash masalalar bo'yicha aytib, har xil vajlar bilan to'lamaslik harakatini amalga oshirmoqda, lekin bugungi reytingimizda majburiy ijro byurosi bilan birgalikda chiqqanimizda mana hozirgi daqiqa xonadonimizni 8 milliondan oshiq qarzdorligi mavjud. 4 yildan oshiq to'lov amalga oshirilmagan, shu kungacha 11 marta kelib murojaat qilingan, yuzlatilgan, to'lov bo'lmagandan keyin majburiy ijro bilan birgalikda mol-mulki xatlovdan o'tkazilib, hozir 13 bosh qo'ylarini olib auksionga sotishga va qarzdorlikni undirish uchun qaratilmoqchi. Qarzdor Akbarov yo'ldosh Xollarovich xonadonlariga keldik. Ushbu fuqaroni fuqarolik ishi bo'yicha Toshkent viloyati Yangiyo'l tumanlararo sudining 18 may 2023 yildagi sud buyrug'iga asosan qarzdorlikni undirish bo'yicha kelganmiz. Ijro harakatlari davomida qarzdor Akbarov yo'ldosh Xollarovich suv ta'minotiga bo'lgan 8 million 210 000 760 so'm qarzdorlikni to'lashdan bo'yin tovlaganligi sababli ushbu qarzdorga nisbatan majburiy ijro harakatlari olib borildi. Ijro harakatlari davomida qarzdorga tegishli 13 bosh qo'y mollari borligi aniqlandi va ushbu qo'ylari xatlanib undiruvchiga saqlash uchun topshirish bo'yicha tegishli tartibda dalolatnoma rasmiylashtirildi. Ushbu xatlangan qo'ylardan tushgan sotuvdan tushgan pullarni undiruvchi Yangiyo'l tuman suv filiali foydasiga o'tkazib beriladi. Keyin yana bitta kattamiz 34 millionligimiz. Biz qarzimiz 1756 so'm. Aka mana hozirgi 34 million 300 kvitansiyasi. Mana bundan tashqari bazaga kirgizib, mana sizni hozir bazada qarzdoringiz qani? Mana 1755 so'm biz qarzni qoldik. Suvoq qoldi, sizdan qarzni qoldik. Hozir bo'lsa tugul Toshkent shaharda turiban yoki Qoraqalpog'istonda turiban bazangizni tekshirsangiz, qarzdoringiz 00, endi qarzdorlik yo'q.